sevib, kim sevilmay armonlar ichra ketar. Kim quvonch, kimlar alamda manzili sari yetar. Bu hayot ummonida kimlar juftin izlaydi. Vatan gado bo'lib kim arosatda bozlaydi. Kimdir mehr ulashib oromidan kechadi. Ozganing baxti uchun biz sotdani sochadi. Hayot davom etar, davom etar hayot. Muhabbatimizdan yarasin asli bu dunyo. Hayot davom etar, orzu bo'lsin qanot. Lazzalarimizni mehrga to'ldirsin dunyo. Ishlaring yaxshimi o'zi? Yaxshi. Bu oyda topganing cho'g'i kamroq. Mingta xarajatimiz bor. Uchastkalarning narxi ham yildan yilga oshib ketyapti. Harakat qilyapman oyi. Katta buyurtmalarimiz bor. Nasib bo'lsa keyingi oyda dadilroq foyda ko'rsam kerak. Yaxshi. Siz kechga biron bir yaxshi ovqat qilib qo'ying. Bozorda sovuq butun badanimizdan o'tib ketyapti. Bunaqa paytda yaxshiroq ovqatlanishimiz kerak. Oyi, ishga chiqmasangiz ham bo'lardi o'zi. Ye, bolam, do'konda hayot qaynab yotibdi. Odamzod ovqatga to'ysa ham kiyimga to'ymaydi. To'g'ri. Yo, uyda o'tira olmayman. Oyijon, do'kona bir restoran ochgandi. Rosa chiroyli joy ekan. O'sha yerga boringlar, rasmlarga tushib kelardi. Qiziqchimi buning? Restoranga boylar boradi. Bizga kim qo'yibdi? Pulli yerdan spray olayotganimiz yo'q. Yo, bilaman, spray olmayapsizlar. Haligi ovqatlar unaqa qimmatmas ekan, arzon ekan, borsa bo'ladi-ku. Ovqat qilishga erinyapsizmi? Yo. Tur. Bor mashinani o't oldir. Oz tushaman. Xo'p bo'ladi. Kuning xayrli o'tsin. Allohu akbar. Kechqomilik oyi, tezroq chiqarsiz. Tushaman dedim-ku. Kelin. Hay kelin. Qayting. Oxiriga kelgan xabarda 10 tacha telefon raqam bor. Mijozlarniki. Ko'zim o'tmayapti. Shuni qog'ozga tushirib bering. Xo'p. Tezroq bo'ling. Katta-katta qilib yozing. Xo'p bo'ladi. Oye, kech qolyapmiz, bo'la qoling. Bo'la qoling, oye. Ha, bo'ldi, bo'ldi, boryapman. Hayda, hayda. Doimgidek bir og'iz yaxshi qol deyish kerakmadi. Bularga pul va ish bo'lsa bo'ldi. Xizmatkor kerak bo'lgan ekan-da, ha? Yo, bunaqa yasholmayman. Men ham ayolman. Menda ham ko'ngil bor. Na o'g'ildan, na onasidan bir og'iz izzat ko'rmayman. Jin ursin hammasini. Mayli oyi. Bo'pti bolam. Mayli oyi, o'zingga qarab yurgin. Xo'p. Pulni bekorga ishlatmagin, xo'pmi? Xo'p, xo'p, oyi. Yaxshi ishlaysiz. Mayli, kuning yaxshi o'tsin. Bobo. Ruldaligimni bilib, atayin telefon qiladi-ey. Yaxshi ham uydan chiqqanimga 15 daqiqa bo'ldi.
ko'chaga chiqqandan keyin bir marta bo'lsa ham xabar olganlari yo'q. Nimadir qilishim kerak. Alo. Ha, opa, nima bo'ldi? Lola, uydamisan? Portlab ketaman. Ha, tinchlikmi? Erim viloyatga ketganiga 5 kun bo'ldi. Tayinli gaplashmadigan. Hozir qo'ng'iroq qilsam, gap eshitib oldim. Hozir yoningga boraman. Opa, kelmang. O'zim ham to'lib turibman. Hamma erkak zoti bir go'r degancha bor ekan. Kuyovizam menga umuman e'tibor bermayapti. Faqat o'zining ishini o'ylaydi. Kecha qo'limni kesib olgandim. Qo'limni kesdim desam ham miqitmadi-ya. Nimaga kesdingiz qo'lingizni? Oila degani shu bo'lsa, o't tushsin bunaqa oilaga. Yo'q, kesmadingizmi? Yo'q, bog'lab qo'ydim. Og'rimayaptimi? Yuragim og'riyapti, Lola, yuragim. Opa, o'zingizni qo'lga oling. Erimiz bizga e'tibor bermayapti deb motam tutib o'tirmaymiz-ku. Gapirma. Bo'lganicha bo'lar endi. Biroq kun ko'rishaylik. Xo'p, opa, sizga o'zim telefon qilaman, xo'pmi? Xo'p, xo'p, mayli. Bo'pti, mayli. O'zingiz ehtiyot qiling. Alo. Oybek, qayerdasiz? Ishga keldim. Tinchlikmi? Ovozingga nima qildi? Qo'limni kesib oldim. Qo'lingni? Qanaqa qilib? Nimada kesding? Pichoqda. Obbo, ehtiyot bo'lsang bo'lmaydimi? Xo'p, hozir boraman. Kelasmi? Ha, qonni to'xtatib tur, boraman. Bo'pti. Bo'pti, xo'p. Tezroq keling. Xo'p dedim-ku. Voy! Xudoga shukr, meni yaxshi ko'rar ekanlar. Xavotir oldilar. Men qaytdi endi. A, bo'ldi, esimga tushdi. Alo. Kelyapsanmi? Biroz kech qolaman, uyda mombo bo'lib qoldi. Nima bo'ldi o'zi? Keyin gaplasharmiz. Rahbarga aytib qo'yarsan, iltimos. Yordam kerak bo'lsa aytasan. Rahmat. Rahmat do'stim. Xo'p. Voy, qo'lim. Yomon kesdim men, bechora. Bo'ldi, bo'ldi. Qani ko'raylik-chi? Ay, temi, o'zi qon yopishib qolgan terimga. Zo'rg'a to'xtatdim qonni. Chuqur kesdingmi? Hmm. Yur, unda doktorga boramiz. Yo'q, 3-4 kunda yaxshi bo'lib ketadi, borib o'tirmaymiz. Voy, bo'ldi, siqmagin. Yuragimni kesgandek bo'lding-ku. Nima bu? Shirinlik senga oldim. Menga oldingizmi? Hmm. Oh, muncha zo'r. Rahmat. Bo'ldi, yaxshimisan ish qilib? Hmm. Unda ishga ketdim. Nimaga? A, nima qilay, ishlamasam bo'lmaydi. Voy. Choy ichilib, billa shirinlik bilan. Yo'q. Yo'q. Kutib turishdi ishxonadagi. Bormaysiz ishga. 5 minut kechga qolsangiz ish narsa qilmaydi. Yuring, iltimos. Xo'p, bo'pti. Yuring. Oye, assalomu alaykum. Keldingmi bola? Va alaykum assalom. Voy. Hech tushib ketdi. Kir bo'lmadimi? Yo'q. Okay. Voy, voy, oye, bular nima? Qanaqa sumka bular? Qo'shnilarga har kuni yangi mol kelyapti. Buyog'i qish. Mavsum o'tmasdan tezroq o'tkazish kerak bularni. Qo'shnilarga qarzga bo'lsa ham berib yuboraman. Ha, berib yuboring, berib yuboring. Ha. O'zing qalaysan? Kuning yaxshi o'tdimi? Ha, yaxshiman. Oyjon, bo'la qoling, hali oshxonaga kirib bir ovqat olishimiz kerak bo'ladi. Ha? Tinchlikmi? Nimaga? Ha, keliningiz qo'lini kesib olibdi. Ovqat qilmaganmi deb o'ylayapman. Bilgandim bahona qilishini. Shu uyda o'zi ovqat qilishdan boshqa ish yo'q-ku.
Shunga ham yaramabdilar-da. Oyi, sizga nima bo'ldi? Ahvolini kesibdi deyapman. Ahvoliga qiziqishi o'rniga ovqat haqida o'ylayapsizmi? Yomon kesibdimi? Ay, endi har holda kesganda. Ana voz qilyapti. Javob bering. Allo. Allo, jonim, kelyapsizmi? Oyim oldilardaman. Voy, osh qilgandim, damlayapman. Tezroq keling. Ha. Ovqat qildingmi? Ha, boy, oyijon, yaxshi ovqat qiling dedilar-ku. Ha, ha, to'g'ri, to'g'ri. Oyim yaxshiroq ovqat qilgin degandilar. Ha. Bo'pti, hozir boramiz. Ha, bo'pti, kelinglar tezroq. Har tugula. Oshingiz oy osh. Ko'tar, bor, mashinaga chiqib tur. Do'konni xuflaymanib boraman. Bo'pti, mashinada bo'laman. Boraq. Xo'p. Allah'a amin. İyi genç kendimden Allah razı olsun. Allah'a ekber. Koliz yakşı mı? Yakşı hocam. Ovqatli şirin çıktı rahmet. Hoş bulsun. İdişlerini o şeriye koyup koyun özüm yuvama. Yok ya hocam özüm yuvama. Kolizge su teymasın. Yok özüm yuvama. Köp yapırmayın. Barın. Erizge kıyımlarını tayarla verin. İdişlerini özüm yuvama. Bar orayın. Bari. Rahmat oyijon. Ha yuring. Xo'p, xo'p. Qani yuring oyi. Erim mani yaxshi ko'radi. Shuncha qayg'urdi-ya. Endi uydagi hamma ishlarni qilib qo'yamiz. Bir boshida. Bo'ldi aka, men sizni tushundim. Unda rahbariyat bilan gaplashaman, keyin sizga xabarni beraman. Mayli, xo'p. Mayli, mayli. Xo'p, sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Rahmat. Allo. Xo'jayin. Lokatsiyaga kelib o'lchamlarni oldim. Shu dizaynerlar bilan ko'rishib, showroomga yana bir kelsak yaxshi bo'lardi. Lekin 80% ga buyurtma qilishlari aniq ekan. Men kelishdik deb o'ylayapman nazarimda. Yaxshi. Qachon kelasan? Hozir boraman. Tezroq kel. Xo'p bo'ladi. Allo. Ha, Lola. Oybek, vannadan suv oqayapti, qurib ketyapman. Suv to'xtamayapti. Nima qilay? Shitdan kranichi, tez o'chir, hozir yetib boraman. Xo'sh. Bo'ldimi? Ha, menimcha bo'ldi. Hech qayoqdan suv oqmayapti. Qo'lingizdan kelmaydigan ishi o'zi yo'q-a? Ha, endi. Qo'lim gul bo'lganda keyin hamma narsani eplayman-da. O'zim merimdan. Lekin hayronman. Nega buzildi ekan-a? Bilmadim. Hammasini mustahkamini qo'yganmiz. Bilmadim, o'zim ham rosa qo'rqib ketdim. O'zingga hech narsa qilmadimi? Yo'q. Ehtiyot bo'lgin. Yaxshi ham ko'chada ekanman, tez yetib keldim. Kechiring. Ishingizdan qoldirdim ham yana. Ha, yo, mayli, hech qisi yo'q. Muhimi ko'nglim xotirjam bo'ldi. Endi bemalol ishlayman. To'xting. Ha, nima yana? Nomuchishga ketaman, to'g'rimi? Xo'p, nima qilib bo'lmasa? Salat qilganman, yeb ketding.
Qo'ysang-chi, qanaqasan-la? Iltimos, siz yaxshi ko'radigansizlar, iltimos. Bu qiz nam uchun erini yaxshi ko'rmasa? Azob kerakmidi menga? Kelin kelib ishlasin desam, Oybegimi jon achiydi. Onasi o'lardi ishlab yurgandan xabar yo'q. Yo'qdi masalatam? Yesmi yana? Yo'q, bo'ldi. Tuzini kamroq solganda yaxshi qildi lekin. Ko'p savorimmi ammo? Oybeka, anaqa Oyjon bilan nimaga ishlashimga ruxsat bermayapsiz? Bozor ishi oson ekanmi? Aslida oyim ham ishlashlarini xohlamasdim. O'zlari qinalib ketdilar-yu, ishlasam bo'lardi. Sen oldin o'qishingni bitirib olgan, keyin ishlarsan. O'qishim sirtqi bo'lsa, uyda o'tirganimdan ko'ra nimadir bilan shug'ullanganim yaxshi-ku. Lola, sendan talab qilinadigani hozircha uyni toza tutib, kiyimlarimizni tayyorlab, shirin-shirin ovqatlar bilan kutib olib, kuzatib olsang shu kifoya. Xo'p. Siz nima deysiz shu? Qayerda yurdi ekan? Oyam, tush. Uydaligimni bilmasliklar kerak. Alo. Ha, bolam, yaxshimisan? Ha, oyi. Qayerdasan? Ishdamiding? Ha, ha, ishdaman, tinchlikmi? Kechroq boraman, shuni aytib qo'ymoqchi edim. Mollarni joyiga qo'yish kerak. Kechki ulgurchi xaridorlar kelishadi. Men ham ishdan kechroq chiqsam kerak. Ishlar ko'payib ketdi. Agar qo'ng'iroq qilsangiz, sizni ham olib ketardim. Ha, bo'pti. Lolaga aytib qo'ygin. Xo'p, oyi. Xavotir olib o'tirmasin yana. Xo'p, bo'ladi. Bo'pti. Kech kelasizmi? Ha, ishlarim yig'ilib qolgan. Nimaga? Mana, oyim ham kech kelar ekanlar. Ularni olib bir to'la kelaman. O'zim qolamanmi? Voy, nima bo'pti? Yosh bo'lamassan-ku. Qo'rqaman. Ey, bo'pti. Allohu akbar. Aha. Qazlashdim, salat zo'r chiqdi. Voqliroq keling. Ay. Oz qoldi. Telefonni ko'tarmaydi endi. Unutvorganga yarasha, telefoningizni ko'tarsangiz bo'lardi-yu. Yo'q, xotin ham odammi? Yarim tunda bitta o'zim o'tirishim kerak uyda. Xudo ko'rsatmasa uyga o'g'ri tushsa nima bo'ladi? Beka, iltimos, telefon qiling menga. Do'konga chiqdim, o'g'ri tushibdi, uyiga tez yetib keling. Qo'rqib ketyapman. Boshqa uylarni ham to'sib chiqish kerak. Lola, nima bo'ldi? Oybeka, qo'rqib ketdim. Tuzumisan, nima bo'ldi? Hech narsa qilmadimi senga? Haliga do'konga donga chiqqan deb oyjon, tez kelaman deb eshikni ochib qoldiribman. Ay xudoyim.
Do'konlarda non qolmabdi, sal ushlanib qoldim. Kelsam, cho'qvol ekan. Ush, eshikni yopib yursangiz bo'ladi-ku. Qiyinmi shunchalik? Tez kelaman deb bo'ldim, oyijon. Shurim qursin. Iltimos, kechiring. Bo'ldi, oyi, tinchlaning. Ay, xudo. Kechiring, oybeka. Bo'ldi. Men aytib qilmadim-ku. Senda ayb yo'q. Kechgacha qolmasligim kerak edi. Pul joyida. Men tushunmadim. Nima yo'qoldi bo'lmasam? Menimcha pulni qidirgan bo'lsa kerak, keyin meni kelayotganimni bilib, keyin pulni olishga ulgurmagandir, oyijon. Ay, toba qildim. O'ylab o'yimga yetolmayapman. Bu qanaqa o'g'ri bo'ldi? Oyi, day deb yuradigan bo'lsa kerak. Tasodifdan kelib qolgan uyimizga. O'tgan oyam qo'shnimizning aravachasini o'g'irlab ketishdi-ku, esingizdami? Ana hamma narsa joyidamikin? Tilalarimchi? Ay, xudo. O'zingga hech narsa qilmadimi? Suv bering. Qaltirab ketyapman. Yur, tura qol. Bularni keyin yig'ishtirib olamiz. Yur, suv ichib olasan. Lola ertada men bilan bozorga boradi. Oyi, o'chir ovozingni. Eshitmayman seni. Ya, uyda o'tirib har kuni bir balaga yo'liqyapti bu. Hali ham xudo bir asrabdi. O'g'ri kelib xotinini o'ldirib ketsa nima bo'lardi? Dodimizni kimga aytardik? Boshqa ish topaman, oyi. Kechiring-ku, lekin siz bilan yubora olmayman. Ey, sen qachongacha meni ishimni yo'yasan? A? O'sha pulni yeb katta bo'lgansiz. O'sha pulni yeb oyoqqa turdingiz. Oyi, oyijon, iltimos, yana bir necha oy yangi seximiz ochilsin, keyin siz ham bozorda ishlamaysiz. Menga azaldan yoqmaydi-ku, bilasiz shuni. Bu o'zini sohasi bo'yicha ishlaydi. Ertaga yo'q ish topaman kerak bo'lsa, oyi. Odam ham shunaqa qaysar bo'ladimi? Bilganingni qil. Yo'rgildim. Oybeka, kechiring. Hammani tashvishga qo'ydim. Senda ayb yo'q. Bir ikki o'zing kelib olgan. Keyin ishga chiqarsan. Men endi bundan buyog'iga ertaroq kelaman. Rahmat sizga. Hammasi yaxshi bo'ladi. Menga qarang kelin. Iltimos, eshikni quflab o'tiring, tinchgina ishlab kelaylik, xo'pmi? Kechiring, oyijon. Ha, deb kechirib so'ravermasdan pishiqroq bo'ling. Xo'p, kechiring. Qo'ng'iroq qilib turaman. Nimadir bo'lsa yetib kelaman. Ha, yur. Xo'p, yuring. Bo'pti. Yaxshi o'tiring. Xo'p. Mayli, yaxshi borib keling. Bo'pti. Tezroq keling. Eshikni quflab olgan. Opamku. Alo. Assalomu alaykum, opa. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, opa? Yo'q, yomonman. Bugun pochchang keldi. Nima bo'ldi? Meni hatto sog'inmabdi ham. Menchi bu kechda aqldan ozaman, Lola. Uyga keling, opa, gaplashamiz. Oy, rostdanmi? Bitta o'zimman, keling. Hozir boraman unda. Bo'pti, xo'p, kutaman. Tezroq keling. Xo'p. Ha, pul ulgur uyda qopti. Ha. Kelsak bora turib uyga o'tib kelardik. Keliniz jo'natvorsin. Ha, yo'q, ey. Pul joyini bilmaydi u. O'zim kirib chiqaman. Xo'p, yo'lda bo'lib turing, hozir olib o'taman. Bo'pti, kutaman. Hozir yo'lga chiqib turaman. Qarab turing, xo'pmi? Hozir tezda qaytaman, xo'p? Shunaqa gaplar singim. Erimni menda ko'ngli yo'q. Ochig'i nima deb aytishgan, boshim qotib qoldi. Menga qara. Sen ham erimni menda ko'ngli yo'q deganding. Nima bo'ldi? Voy, opa, men gapirmay, siz eshitmay. Shunaqa joy voqealar bo'ldi. Xo'sh. Sizdan o'tgan safar siz bilan telefonda gaplashayotganimda qo'limni kesib oldim dedingiz. Xuddi shu ishni men ham qildim. Faqat aldadim. Voy. Qanaqa qilib? Xullas, erimga telefon qildim. Juda ham yaxshi. Hozir qadrimizni sinab ko'ramiz.
Alo. Oybek, qayerdasiz? Ishga keldim, tinchlikmi? Ovozingiz nima qildi? Qo'limni kesib oldim. Qo'lingni? Qanaqa qilib? Nimada kesding? Pichoqda. Obbo, ixtiyot bo'lsa bo'lmaydimi? Xo'p, hozir boraman. Kelasmi? Ha, qonni to'xtatib tur, boraman. Bo'pti. Bo'pti, xo'p. Tezroq keling. Xo'p dedim-ku. Vuy! Xudoga shukr, meni yaxshi ko'rar ekanlar, xavotir oldilar. Bin qat dedi endi. Bo'ldi, esimga tushdi. Alo. Kelyapsanmi? Biroz kech qolaman, uyda momba bo'lib qoldi. Nima bo'ldi o'zi? Keyin gaplasharmiz. Rahbarga aytib qo'yarsan, iltimos. Yordam kerak bo'lsa aytasan. Rahmat, rahmat do'stim. Xo'p. Yomon kesdim men bechora. Bo'ldi, bo'ldi. Qani ko'raylik-chi? Ay, teme, o'zi qon yopishib qolgan terimga. Zo'rg'a to'xtatdim qonni. Chuqur kesdingmi? Yurunda doktorga boramiz. Yo'q, 3-4 kunda yaxshi bo'lib ketadi, borib o'tirmaymiz. Voy, bo'ldi, siqmagin. Yuragimni kesgandek bo'lding-ku. Nima bu? Shirinlik senga oldim. Menga oldingizmi? Qani. Muncha zo'r. Rahmat. Bo'ldi, yaxshimisan ish qilib? Unda ishga ketdim. Nimaga? Nima qilay, ishlamasam bo'lmaydi. Voy. Choy ichli billa, shirinli bilan. Yo'q. Yo'q. Kutib turishdi ishxonadagilar. Bormaysiz ishga. 5 minut kechga qolsangiz ishlarsa qilmaydi. Yuring, iltimos. Xo'p, bo'pti. Yuring. Voy. Keling, tezroq deb aytdim keyin. Lola. Qanday qilib bu ish qilding? Qaynonam menga mehribon bo'lib qolganlar opa. Idish tovonlarni hammasini yuvib qo'yganlar o'tgan safar. Shunaqa mehribonlar. Agar bitta shu voqea deb qaynonam bilan ering o'zgarib qolgan bo'lsa, demak ularning hali ham insofi bor ekan. Voy, bu hali hammasi emas. Rol o'ynash menga yoqib qoldi. Hammomga kirdim. Nima? Vannani jomragina atela buzi suv oqvati deb alda. Erimni chaqirib oldim. Voy. Darrov uchib keldilar, ishonasizmi? Alo. Ha, Lola. Oybek, vannadan suv oqyapti, qo'rqib ketyapman. Suv to'xtamayapti. Nima qilay? Shitdan kranichi, tez o'chir, hozir yetib boraman. Xo'sh. Bo'ldimi? Ha, menimcha bo'ldi. Hech qayoqdan suv oqmayapti. Qo'lingizdan kelmaydigan ishi o'zi yo'q, ha? Ha, endi. Qo'lim gul bo'lgandan keyin hamma narsani eplayman-da. O'zim merimdan. Lekin hayronman. Nega buzildi ekan-a? Bilmadim. Hammasini mustahkamini qo'yganmiz. Bilmadim, o'zim ham rosa qo'rqib ketdim. O'zing hech narsa qilmadimi? Yo'q. Ehtiyot bo'lgin. Yaxshi ham ko'chada ekanman, tez yetib keldim. Kechiring. Ishingizdan qoldirdim ha yana. Ha, yo, mayli, hech qisi yo'q. Muhimi ko'nglim xotirjam bo'ldi. Endi bemalol ishlayman. To'xting. Ha, nima yana? Namuncha ishga ketaman deyuras? Xo'p, nima qilib bo'lmasam? Salat qilganman, yeb keting. Qo'ysang-chi, qanaqa salat? Iltimos. Siz yaxshi ko'radigan salat, iltimos. Voy, bu qiz namuncha erini yaxshi ko'rmasa. Lola, men seni umuman tanimay qoldim. Voy, kecha kechpadan bitta o'zimni qoldirganlar. Keyin navbatdagi xilaga o'tdim. Erimga qo'ng'iroq qildim. Hamma joylarni to'sib tashladim-da, o'g'ri kirdi, tezroq yetib keling deb aytdim. Keyin telefon qilsam uchib keldilar. Lekin oshirib yuboribsan, Lola. Endi vaqtli keladigan bo'ldilar. Ey! Voy! Assalomu alaykum, ayjon. Assalomu alaykum. Uyating yo'q ekan kusena? Uyatsiz.
O'tiribsanmi? Siqilib? Yo, siqilmayapman. Xotining tovbasiga tayandi. Yig'lab siqtagani uchun haydamadim. Opasi ham rosa yalindi. Rosa ezildi-da. Yoshlik qilib qo'ydi-da oyi. Haydasak insofdan bo'lmasdi. Yoshlikmi? Yoshlik qoptimi? Qattiq turib tarbiya qilish kerak, bolam. Qilmishimdan afsusdaman dedim axir. Ha, afsusdaman dedi. Ay. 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 Qilaman telefon. Ay. Qo'ng'iroq qilyapti. Ko'tarchi. Alo. Alo. Oy beka, qorin qismimda kuchli og'riq bo'yapti. Chidolmayapman. Lola, men tobanga tayangasan deb o'ylagandim. Bu qanaqa tomosha endi? Iltimos. Shifokorga olib boring. Aldayotganim yo'q, rostdan og'riyapti. Negadir senga ishonmayapman. Qo'y, yaxshi ishda qo'ymagin meni. Oybek. Ay. Ha? Tinchlikmi? Ha, tinchlik oya. Yuring, ketaylik. Ha, nima gap ekan? Har doimga deydi-yo-da oya. Yuring, bo'la qoling. Ha, bo'pti. Yura qo'y. Ehtiyot bo'ling. Og'rig'i yo'qmi? Yo, askina. Sekin. Sekin. Sekin o'tira qol. Ay, ehtiyot bo'ling. Yana yostiq qo'yib bergin. Suyanib o'tiradi. Keling. Xo'sh. Ahvolingiz yaxshimi? A? Yaxshi. Artistlikni jazosi ko'richak bo'ldi. Hey. Bu yerga endi o'zingni ehtiyot qilishing kerak. Shifoxonaga yetib boraman degunimgacha o'lib qolaman deb o'yladim. Endi yolg'on gapirmaydigan bo'ldim. Insof bergani rost bo'lsin. Iltimos, meni kechiringlar. Sizlarning ishonchingizni yo'qotib qo'yganimdan afsusdaman. Mayli. Xavf ortda qolgani rost bo'lsin. Ko'ningizga olmang. Biz sizdan xafa emasmiz. Asosiysi, tezroq oyoqqa turib ket. Rahmat sizlarga. Sizlarni yaxshi ko'raman. Bo'pti. Tezroq tuzalib keting, xo'pmi? Mayli.